Assalomu alaykum, Marg'ilon so'rlar obunachilari. Navbatdagi mana zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Lakka tayyor qilib berdik. Lakini o'zlari laklab olamiz deyishuvdi. Lakka tayyor qilib, chiroyli qilib, грунтовка lar qilib, jidollar qilib tayyorlab berdik. Divanimiz komplekt yonida tumbalari bilan va bunaqangi kursi bilan tayyorlab berdik chiroyli qilib. Kimga shunaqangi divanlar kerak bo'lsa, Marg'ilon so'rilariga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bu divanlarimiz narxi 1 200 000 so'mdan bo'ldi. Tumbalarimiz 200 ming so'mdan tayyorlab berdik. Bu kursimiz bo'lsa 300 ming so'mga tayyorlab beraveramiz. Divanlarimizni yonlarida uchta uchtadan tortmalari ham bor. Kimga shu ishimiz yoqqan bo'lsa, laykni bosib, yaqinlarga ulashib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Rahmat.